Assalomu alaykum, men Qobiljonov Diyorbek, Samarqand tumanining 5-chi V sinfida o'qiyman. Men karta bilan 1.5 yildan beri shug'ullanyapman. Shu kartani eng yoqtirgan fanim bu karate. Shu karatega aqlan, jismonan, ruhiy shug'ullanyapman. Men shu medallarni erishganman. Shu ustozimga rahmat deyman. Axtam Mansur Marufovich Nimonov shaqatagaga rahmat deyman. Men kelajakda Olimpiada Jahon Osiyo chempionatiga birinchi o'rinni olib, O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tarilmoqchiman. Men Yusufbekov Lazjon Samarqand tumanidagi 1-chi maktabning 7-5 sinfida o'qiyman. Men 1.5 yildan beri karate sport turiga qatnayman. Mening eng yaxshi ko'rgan sportim bu karate. Karate insonni jismonan baquvvat qiladi. Mening kelajakdagi orzuim, xudo xolasa O'zbekiston chempionati oktyabrda bo'lib o'tadi. O'zbekiston chempionati ham yaxshi faxrli o'rinlarni olib, O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'tarmoqchiman. Men 2 yildan beri karate sport turi bilan shug'ullanib kelaman. Karate sport turi bilan shug'ullanish juda ham maroqli. Karate bilan shug'ullangan odam ruhan, jismonan, aqlan sog'lom bo'ladi. Ustozlarimizga rahmat, bizlarga shunday sharoitlarni yaratib berdilar. Musobaqalarda qatnashib, farqli o'rinlarni egallaganman. O'zbekiston chempionatida ham qatnashib, birinchi o'rinni olmoqchiman. Xudo xohlasa, Osiyo chempionatida qatnashib, birinchi o'rinni olaman va O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'taraman. Assalomu alaykum. Men Abduqahhorov Asadbek, Samarqand tumanidagi 41-chi maktabning 5-chi G sinfida o'qiyman. Men karate sport turiga 1 yildan beri qatnayman. Men karate sport turiga borib, jismonan va ruhan aqlan sog'lom bo'lib yuryapman. Mening ustozim Axtamov Mansur Marufovich bizga shunday sharoitlar qilib bergan va bizlarni sport bilan shug'ullantiryapti. Bizlar hozir shuncha musobaqalarga chiqib, faxrli o'rinlarni yig'ib kelyapmiz. Mening yana bir tilagim O'zbekiston jahon olimpiadalariga chiqib, birinchi o'rinni egallab, O'zbekiston bayrog'ini cho'qqilarga olib chiqaman. Защита. Так, защита. Даёрме? Двигайся. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
Peşangi ders çubukuna bulak yere var. Peşangi poça ince bir. İlk ders çubukuna ders var. Buraya maska makine. İlk. O. Listom mi? İlk parçayışkı. Bana poça ki parçayışkı. Sır. Ah. Так, я бы. А на крюк на следующий умите, да, что вот. Да, что вы говорите, и сразу почеки не жомите. Вам что умеет? Са. Си. Так, я бы. Оча айон, не вардуре, айон. Поворот буквы, не поворот, все это умеет. Вот сзади. Так, как бы. Буан, мы не поворот, что я говорю. Як, не жомите, то. Все то, як. Иду. Вам что умеет? Aynı çok se uğraması bazı da donmuş. Neyse ya şu ya bu bak. Nasıl pasın böyle bir de. Şuradaki nasıl rafsa su? Şuradaki nasıl rafsa? Blok memo nasıl pasın böyle hafta şu şurada şu sıra zaten ki standart. Слишком уже мода рахса? Йомба, йомба. Слишком йомба мода рахса. Уже даже не мода рахса, а это айон мода рахса. Ani stol mu? Darom se yok o. Daha sonra şunu dolayım ben de. Bak. Bak ne iş o? Bak ne iş o?
Yoy. Bu da çürük. Olsun. Çizerek. Olsun.